birinchi marta chiqishi Muhammad Sodiqda. Qo'rqmadilar umuman. Qo'rquv yo'q. Iya. Muhammad Sodiq. Aji. Aji. Biz aylantirgan olib keldilar dadasi. Sekin oyog'ini ochishni qaranglar, qadam bosishini. Qo'rqmaydi. O'g'lim mana yerga turvang, archani oldiga turganingda. O'ting. Pishgan archa bor ekan. Yiqitib yubormang-a. Yuring, ketdik endi. Ketdik. Baqa yeyman. Mana. Yo'q, mana. 3-etajga chiqamiz. Chiqing. Muhammad Sodiq. Muhammad Sodiq. O'g'lim. Mana, menga qarang. Yo'q, chiqmang, o'zi yuryapti-ku. Buni oldim. Xursandligini qaranglar bolani. Zaryadda ekan o'g'lim. Boshqasiga chiqamiz. Zaryad olyapti. Ha, qo'yib yuboring. Nima ekan? Xursand. Anchadan beri bolamizda bunaqa aylanishga olib chiqmagandik. Tug'ilgan kunim bitta bahona bo'ldi. Xursand juda ham Muhammad Sodiq. Voy. Qorbobo bor ekan. Qorbobo o'g'lim. Qorbobo, dadasi telefoningizga rasmga oling. Rasmga oling telefoningizga. Ey, sug'urib olmasin. Archa sotib qo'yishibdi. Otlarga chiqasizmi? Mana otlar. Mana otlar. Qarang, mana. Chiqasizmi?